Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Mevalar sultoni olma haqida qancha gapirsak shuncha oz. Ushbu videolavhamizni ham olmaga bag'ishlaymiz. Olmaning yana bir qancha foydali xususiyatlari bilan tanishing. Olma mevalar ichida eng foydalisi. Bu gap asossiz emas. Cambridge universiteti tadqiqotchilari 49 dan 79 yoshgacha bo'lgan 25 ming kishi bilan ilmiy tadqiqotlar o'tkazishdi. Ular ingliz xalqining mashhur kuniga bitta olma yeyilsa, doktorga ehtiyoj bo'lmaydi maqola. Bu aniq haqiqat isboti ekanligi to'g'risidagi xulosaga kelishdi. Olimlarning kuniga muntazam olma iste'mol qilish inson salomatligini sezilarli yaxshilashini aniqlashdi. Bu olma tarkibidagi tabiiy polimer bo'lgan pektinning, og'ir metallar, xolesterin va hatto radioaktiv moddalar kabi zararli moddalarni organizmdan chiqarib yuborishi natijasidir. Olma shuningdek ichak yo'llarini tozalab, ularning mikroflorasi tiklaydi. Qon tarkibini yaxshilaydi va immunitetni mustahkamlaydi. Bir so'z bilan aytganda, insonni yoshartiruvchi ohangrabo rolini o'ynaydi. Olma saraton kasalligidan himoya qiladi. Olma tarkibida onkologik kasalliklar keltirib chiqaradigan erkin radikallar deb ataluvchi moddalar ta'sirini zararsizlantira oladigan katta miqdorda antioksidantlar mavjud. Shuningdek, unda triterpenoidlar deb ataladigan organik birikmalar, sut bezlari, jigar va yo'g'on ichakdagi saraton hujayralari o'sishiga barham beradi. Olma yurak qon tomir kasalliklarining oldini oladi. Florida shtati universiteti tadqiqotchilari bir guruhda 45 dan 65 yoshdagi ayollar bilan bir yil davomida qondagi xolesterin tarkibini o'rganish bo'yicha ilmiy tadqiqot o'tkazishdi. Bunda tadqiqot o'tkazilayotgan ayollarga kuniga 75 gram olma qoqisini iste'mol qilishni buyurishdi. Tadqiqot natijalari yarim yil o'tgach ayollarda zararli xolesterin 23%ga pasayganini ko'rsatdi. Yana tadqiqot o'tkazilgan ayollarning har biri o'rtacha 1,5 kilogramga ozishdi. Olma oshqozon ichak yo'llari kasalliklarini yengillashtiradi. Olma tarkibiga kiruvchi biriktiruvchi modda ichaklar faoliyatini yaxshilaydi. Ularning mikroflorasi salomatligini ta'minlaydi va qabziyatning oldini oladi. Organik kislotalarga boy tarkibi ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Olmaning faqat mag'zi va terisi foydali, urug'ining foydasi yo'q. Maqola mavzusi olmaning inson uchun foydalariga bag'ishlangan bo'lsa-da, uning organizm uchun faqat mag'zi va po'stigina foydali ekanligini ta'kidlab o'tish lozim. Uning urug'larini yeyishdan kishi o'zini tiyishi zarur. Chunki urug' tarkibida zaharli glikozid amigdalin moddasi bor. Shuni bilib qo'yish foydaliki, agar kishi olma urug'idan tasodifan 3-4 dona iste'mol qilgan bo'lsa, buning xavfi yo'q. Lekin o'zingizning sog'ligingizni asrash uchun zaharli kislota tarkibini organizmda ko'paytirmang. Ganingiz yaxshiroq. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.